Alaykum Va alaykum aka, yaxshi assalom. keldingizmi? Ha, rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi o'zingiz? Ha. Anaqa консерва narsalarni olib qo'yavera qoldim. Adasi, hali bayramga bor-ku. Ha, mayli, срок endi ancha vaqtgacha turaveradi-yu. Oldimda. Yaxshi qilibsiz, keling. Bitta butun tovuq oldim. Bitta qazi oldim. Voy, baraka toping. Tovuq endi oldim. Морозильник ka qo'yib qo'yman, turaveradi. Bo'ladi, shunaqa. Voy, bu adasi, mevalar oldingizmi? Mandarin yetadi, ha? Ha, yetadi. Yaxshi qilibsiz, keling. Voy, onasi. Na, sanga oldim. Voy, rahmat. Adasi, buni ham olib qo'ya qoling, bayramda yeymiz. Ha, bo'pti, mayli, qara o'zing. Keldingizmi, adasi? Ha. Dasturxon tayyor, bera qoling. Baraka top. Yo'q, qo'yaver, og'ir narsa. Qara, faqat bolalar muzda yechib qo'ymasin, Ha, xo'pmi? bo'ldi, xo'p. Ilitib berarsan. Ana, olinglar. Hadi endi yesak bo'ladimi? Voy, bo'ladi, qizim, bemalol osh bo'lsa olinglar, hammasidan olinglar, ol. Ol, o'g'lim. Olinglar. Anaqa, onasi mana bundan kesib, tarelka.